elektrolitik dissotsiyalanish qirq ikkinchi test o'zbekcha to'plamda qirq birinchi test ruscha to'plamda yigirma besh gradusda tayyorlangan eritmaning ph qiymati posh qiymatdan to'rt birlikka ko'p bo'lsa quyidagi fikrlardan qaysilari to'g'ri demak a ga qaraymiz demak vodorod ionlari konsentratsiyasi uni usti minus besh bo'lsa osh ionlari konsentratsiyasi uni usti minus besh deyapti to'rt birlikka ko'p bo'lishi Yaana, PH minus, PH barobar, tur, bu nima degani pH ash de e minus p barobar to'rt degani endi biz yig'indisini bilamiz pH plyus p osh o'n bo'lishi kerak ushbu tenglamani ishlaydigan bo'lsak agar ayiramiz pH pshdan p ayriladi demak shunda nima qoladi pOH minus minus p oash bo'lsa agar 2 p oash chiqadi ya'ni ikkita minus plus boi ketadi 14 dan 4 ni ayirsam demak 10 qoladi demak p osh barobar 5 chiqadi p osh barobar 5 chiqadi ph barobar 9 chiqadi endi bu yerdagi psh barobar 9 degani 10 usti minus 9 vodorod konsentratsiyasi degani OH konsentratsiyasi 10 usti minus 5 degan mana b variant to'g'ri bo'ladi a, a variant xato bo'ladi chunki vodorod konsentratsiyasi unisi minus to'qqiz unisi minus besh emas a xato b to'g'ri finaltali to'qqizil rangli to'qqizil rangga kiradi hop nal qachon to'qqizil rangga kiradi finaltai qachonki ishqoriy muhitda to'qqizil rangga kiradi bu b ko'rib turibmiz demak muhit ishqoriy haqiqatdan ham juda judayam kuchli shkor bo'lmasa ham kuchsiz ishqoriy muhitda xo'p finai rangini qizil rangga o'zgartiradi s variant olsak bular d metil zarg'aldog'i pushti rangga kiradi metil zarg'aldog'i pushti rangga qachon kiradi qachonki kislotali muhitda kiradi o'sha uchun metil zarg'aldog'i pushti rangga kiradi olmaymiz d varianti ho'p e variantga qaraymiz ph kichkina yettidan ph kichkina not ph kichkina yettidan noto'g'ri OH konsentratsiyasi katta vodoroddan bu to'g'ri OH haqiqatan bunisi minus besh katta bunisi minus to'qqizdan demak E bor javoblarni chiqarib tashlaymiz mana ikkita a javobni keyin b d f b s f hop qaysi biri to'g'ri dmi yoki s metil zarg'aldog'i pushti rangga kirishimi yoki fina to'qqiz rangga kirishimi demk finaltalinni to'qqiz rangga kirishi to'g'riroq javob bo'ladi bu yerda metil zarg'aldog'i pushti rangga chunki buni xato dedik qachonki kislotali muhitga kiradi derik o'sha uchun s variant bo'ladi javob